Yani ne so'rashyapmiz o'zi boyagi. Aslida hammamiz боец miz-yu, lekin siz bank xodimisiz-da. Hozirda bankda faoliyat olib boramiz. Bankda ishlaysiz. Bankda ishlayapmiz. Ham trenersiz. Bo'sh vaqtimizda trenerlik qilib turamiz hozir. Плюс chempionlar bor. O. Yaxshi, lekin Dilshod aka hali esda bor ekanchi. Demoqchiman, O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini chet elda himoya qilganlar bormi? Albatta, albatta. Yaqinda ham mana Moskvada bo'lgan chempionatimizda ham, Xudoga shukur, mana o'quvchilarimiz ikkita oldi. Kumush, bitta bronza olib keldi. Moskvada nima qilyotganding, Akbar? Urushib keldim. Urushib kelding? Nechinchi o'rin? Ikki. Nechinchi o'rin? Qiyin bo'ldimi? Ha. Xullas, ham bank xodimi, ham sensey, ham shifu, ham ustoz, ham trener. Maksimburgida zalimiz bo'lardi. Apshak degan, o'sha Bo'zbozor yonida. O'sha yerga birinchi marta o'sha rahmatli Murod aka Xonto'rayev olib borganlar, ustozlari Nodir aka Qodirov bo'lardilar, tanishtirib, o'sha yerda shug'ullanardi. Xuddi shunga o'xshagan kichkina kichkinagina zal bo'lgan. U yerda hammasi Osiyo, jahon, kamida O'zbekiston chempioni bolalar bo'lardi. O'sha yerda man ko'rib, birga shug'ullanib, shunaqa kichkinagina sharoitda ham shunaqa chempionlar chiqsa bo'larkan, turtki bo'lib mana shu zalni ochganmiz. Alhamdulillah, shu vaqt ichida ko'plab O'zbekiston, Osiyo chempionlari yetishtirib chiqdik shu yerda. Ishxonangizdagilar nima deb anaqa bu haqda bilishadimi o'zi, trenerligingizni? Trenerlik faoliyatimni albatta поддержка qilib turishadi, bosgan, давай deb. Ishdan tashqari endi albatta qo'ldan kelgancha, xo'p. Bor, результат bor. Mana mana Bolalar bor. shunaqa birinchi mana O'zbekiston chempioni 5 karra, 7 karra O'zbekiston chempionlarimiz bor bu yerda. Mana Osiyo chempionlari hammasi birinchi boshlagan paytlarimizda mana video, foto lavhalar, hammasi noldan chiqib turib, mana hammasi mana shu yerdan ko'tarilishgan. Mana shu mahallani bolalari ko'pchilik. Inglizchasiga no comment. No comment. Without any comment. Yeah. Rahmat, sog' bo'ling. Конкретно bu yerda sola solda bo'ladi bizada. Sparinglar bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Shuning uchun hamma narsa o'z ichiga oladi. Crossfit, boshqa. Качок bo'laman desa, zalga chiqaveringlar, boshqa zalga. Bu yoqqa emas. Shunaqa trenajyor. Ha, to'g'ri. Bizada sal boshqacharoq. Eh, bo'pti, tinch bo'linglar.